Assalomu alaykum. Mana hurmatli obunachilar. Yangi svetni ham chiqardik g'isht shaklida. Mana juda chiroyli chiqqan. Bunga g'ishtlarga gulli bo'lish uchun mana qanchadir miqdorda qizil rangdan ham qo'shdik. Mana sizlarga ham ko'rinib turgandi. Juda chiroyli chiqdi. Fasadda boshqacha ko'rinadi. Mana bu jigarrang svetda so'kilga qilinsa, buni tepasiga qilinadi. Mana hozir o'pish ko'rinishini ko'rsataman. Mana shu holatda chiqadi. Jigarrang svet pastda so'kilga bo'ladi. Narigi svet tepaga bo'ladi. Buni ham xuddi shunday. Mana bunday shaklda kesib yopishtirsa ham bo'laveradi. O'zini shu holatda yopishtirsa ham bo'laveradi. Mana stiklar bilinmaydi. Mana stiklar bilingan yo'q. Mana o'tgan videoda ham ko'rsatdim. Mana bu yerda stik bor. Mana bu yerda stik bor. Mana hozir yopishtirilmagan uchun uncha bilingandir. Yopishtirilgandan keyin umuman bilinmaydi. Buni shunchaki yopishtirmasdan gilamni ustiga qo'yib ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa sizlarga yoqdi degan umiddaman. Zakazlar bo'lsa, kimgadir shu fasad yoqqan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Bu gepki kami buni usti miramirni qum bu. Bilmaganlar uchun tushuntirib o'tib ketaman. Mana miramirni qum. Buni devorga yopishtirganingizdan keyin bu tosh bo'lib qotib ketadi bu. Ustidan sim cho'tkada ish qilasizmi, yuvasizmi, nima qilsangiz bo'laveradi. Karcherda suv chachib bemalol yuvsa bo'laveradi. Buni orqasi yonmaydigan qog'oz, bu yonmaydi bu. Quyoshda ham kuymaydi. Buni sveti bizning iqlimda ham, bizning havoda ham, quyoshda ham rangi o'zgarmaydi umuman. 20 yil, 25 yilgacha rangi o'zgarmasligiga garantiya beramiz. Keyin bu yana yaxshi xususiyati buni sinchli uylar bo'lsa, yorug' tushadigan uylar bo'lsa, treshina tushgan bo'lsa, o'sha uylarga ham yaxshi. Umuman treshina tushmaydi, yorug' o'tkazirmaydi bu. Keyin hozir yangi chiqadigan fasadlar to'kilib tushadi, yillar o'tib turib, qaysidir burchaklaridan qanchadir vaqtdan keyin to'kiladi. Bu lekin to'kilib tushmaydi bu, aboy bu. Yorilib ketadi. Bu yorilmaydi. Yaxshi xususiyatlari shu. Devorlarga yorug' tushmaydi. Keyin ko'chib tushmaydi. Hammomlarga, suvga ham chidamli, oshxonalarga qilsa bo'ladi. Hammomlarni ichiga ham qilyapti hozir shundan. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Buni rangini xohlasangiz o'zgartirsa bo'ladi. Zakasiz bo'yicha chiqarib beramiz. Ranglarini xohlaganingizcha. Tepadagilarini ham, so'killi rangini ham boshqacha svet qilishimiz mumkin. Siz istagan svetda ranglarni berishimiz mumkin. Mana juda chiroyli. Xohlagan shaklingizni berib, xohlagan gulingizni chiqarib berishimiz mumkin. Issiq sovuqqa chidamli narsa. Mana ko'rinishi. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz video ostiga. E'tiborlaringiz uchun rahmat.